Bugun atigi bittagina mahsulotdan bolajonlarning sevimli muzqaymog'ini tayyorlaymiz. Bizga xohlagan turdagi mevali sharbatlar kerak bo'ladi. Menda olcha, apelsin va kapuchino. Sharbatlarni ustini teshamiz, kichkina qoshiqchalarni solib morosilnikka muzlatishga qo'yamiz. Aytgancha sizlarga yangiligim bor. Agar siz omma kamera va mikrofon qarshisida gapirishga qiynalsangiz, umuman fikringizni yetkazib bera olmasangiz, men yaqin do'stlar formatida nutqni rivojlantirish bo'yicha yaqin kunlarda darslarni joylab boraman. Ushbu guruhga qo'shilishni istasangiz, izohlarda plus belgisini qoldiring. Men sizga Directga havola yuboraman. Siz havola orqali bir maqsad yo'lida birlashgan guruhimizga qo'shilasiz.